Sizni kim himoya qiladi? Tashqarida chang, allergiya va turli hidlar ko'p. Ammo ba'zida uy ichidagi havo ham kutilganidek toza bo'lmasligi mumkin. Aynan shunday paytlarda havo tozalagich sizning himoyachingiz bo'ladi. Bir tugma bosish bilan 360 gradus atrofdagi havoni tozalab, yangilab, hatto yoqimli aromat berib turadigan Premier havo tozalagichi. Kuchli 44 vatli DC motor soatiga 580 kub metr havoni tozalab beradi. 360 gradus tozalash. Xonadagi havoni teng va tez yangilaydi. 4 bosqichli tezlik vaziyatga mos boshqaruvni taqdim etadi. HEPA filtri chang va allergenlarni 99% gacha ushlab qoladi. Ionizatsiya havodagi mayda chang va allergenlarni o'ziga tortib, havoni yanada sof holga keltiradi. Aromatizatsiya xonaga yoqimli hid tarqatadi. Premier havo tozalagichi bilan har kuni sof havo bilan nafas oling. Premier hamyonbop texnika.